Har qalay, bu mavzuda batafsil gapirgandan ko'ra bunga shaxsan o'zingiz guvoh bo'lganingiz ma'qul nazarimizda, diqqatingiz markazida. Shikoyat xati. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tushunsizlar. Bir hayotda bir pastkash, ichi qora, bir razil tirnoqni ichidan kir qidiradigan odamlarni ko'rganmisizlar? O'shalardan bittasi manman-da. Hozir domim deb o'tgan hamma muammolarni mana shu qog'ozga tushirib keldim. Qog'oz bilan hal qilaman-da men. Demak, siz maqsadga o'tamiz. Domimizdagi muammolar. Hop, men Nazarbek Shamshod, menda u. Birinchi bo'lib, domimda issiq suv yo'qligi bois bolalarimni tunda hamma uxlagandan keyin soat 3-4 lada cho'miltirishga majbur bo'layapman. Ikkinchidan, podvalimizda suv toshiyotibdi. Bemalol balo bosib bo'ladigan ahvolda. Uchinchidan, mana shu joy zo'rda lekin yuqori qavatda ismini aytib bo'lmaydi endi. Ni ismli qiz bor. Shuni oldiga har xil qizga kelib turadi-da. Jang yo'qotish kerak deb mahalla posbonlariga murojaat qildim. Bo'ldi, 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 deshtidi, kelishdi-da 10 minutdan keyin jimgina chiqib ketishdi. Ha? Hech kimga murojaat qilmadingizmi desanglar, murojaat qildim. Ana Toshkent va Toshkentliklar ko'rsatuv bor, bilasam. Mana o'shaga murojaat qildim, nima degan javob keldi? Siz Toshkentlik emassiz degan javob keldi. Iltimos, shu masalalarni ko'rib bersangiz, umid bilan Nazarbek Shamshod. Ya assalomu alaykum. Ya va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ko'rib berasizmi? Ha ha ha. Javob xat keladi, degan muammolami? Ha ha. Bo'ldi, bo'ldi, yechib tashlaymiz bularni hammasini. Bo'ldi, suvmi? Mana suv. Ya assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Fuqarodan murojaatnoma bor ekan, shuni ko'rib. Murojaatnoma? Hal qilib bersanglar. Shikoyat xati. Assalomu alaykum hokim bo'y. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Nima bu? Xat. Hokim bo'yga tashakkurnoma. Yaxshi bo'lar ekan, shunaqa odamlar ham bor ekan, faqat ustimizda yozishadi. Domdagi yutuqlar haqida gapirmoqchiman, yashang. Siz ajratgan 148 million so'mga issiq suv to'liq qaytadan qurib chiqildi. Yetishda joy. Bir dinom, hammasi shu. Podvaldagi bo'sh joydan unumli foydalanish maqsadida baliqchilik ko'li hosil qildik. Va qo'shimcha 8ta ish o'rni yaratdik. Zo'r. Yuqori qavatda turadigan N ismli qiz. Bekitib nima qiladi? Nargiza xonim. Bu Nargiza xon haqida bizga juda ko'p tashakkurnomalar kelgan. Nargiza xonning mehnatsevarligi, bag'ri kengligi hammani birdek xursand qildi. Nargiza xondan butun mahalla ahli rozi. Ayniqsa Nargiza xondan mahalla posbonlari tunu kun xabar olib turishdi. Keyin mana shunaqa bizni maqtab yozgan odamlarga xursandchilik bo'lsin, yaxshi kayfiyat bo'lsin, gilam beringlar. Olib chiq gilamni. Olib chiqib beringlar hokim bo'lgan nomidan deb. Ber gilam. Tezda bor. To'xta. Buni uyga bor, keneyingga bergin deb skeletdan sholcham olib chiq. Hop, sizga ham rahmatmish. Olib keldim, ha yaxshi. Mana mashinani o'sha fuqaroga berib qo'yas. Bu hokim bo'ydan xat. Rahmat, rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasizmi? Keldimi javob? Ha, keldi, keldi. Mana buncha tez javob xati. Keyin hokim bo'y nomidan anaqa nima? Gilam laqabli dasturmol berib yubordi. Nima qilaman buni? Hozir ana javob xatini o'qib ko'ring, kerak bo'ladi. Hech kimga javob kelmasa ham menga keladi-da. Javob xati Nazarbek Shamshodga menga-da. Birinchidan, agar issiq suv muammosi sizni qiynayotgan bo'lsa, siz bemalol kelishga issiq suv muammosi qiynayotganingiz bo'lsa, siz bemalol kelesga ko'chib o'tishingiz mumkin. Shunda siz sovuq suvni ham qadriga yetasiz.
narsa ideal bo'lmaydi u. Mana, ikkinchisiga o'tamiz. Podvolda suv toshganligini yozibsiz. Undan ko'ra mahallada hashar uyushtirib, shu podvolni tozalasangiz yaxshi bo'lardi. Har holda bu domda o'zingiz yashaysiz, hokim emas. Birga yashasak yaxshi bo'lardi, ha? Ko'rardik. Ne ismli qizga asotil tekkizmang. Haqiqatda tekkizaman bo'lmasa. Undan ko'ra bolalaringizga lift hojatxona emasligini yaxshilab o'qitiring. Ey, meni bolalarim bunaqa emas. Hamma, hali shunaqami? Mana shundan kulasam. Kerak bo'lsa, undan kattasiga ham yozaman, hamma. Shunaqa. Yozib tashlayman mana shundan. Shu bolalarni ham ustidan yozish kerak-da. Ha, darvoqa yozib bo'lishgan ustidan.